Assalomu alaykum tomoshabinlar. Mana ba'zi biz reaktordan buyog'i mustashyapmiz. Mana tutimiz bilan reaktorimiz orasi 2 metr. Qarang, buyog'imizning shunchalik darajada sifatli oziqa ekanligini isbotini qarang. 2 metr narxdagi tutim tomirlari qarang. Bu faqat poliz mahsulotlari, piyoz, kartoshka dan tashqari men daraxtlarimizga ham juda katta foydasi bor. Mana isbot, qarang. 3 metrlar bor. Nima deyman, biogomusda kuydiruvchi ishqor yo'q. Shuning evaziga mana tomirlarni shu yoqdan mana shu yerga shuncha masofadan intilib oziqaga kelgan. Biogomusdan yaxshi xususiyatlaridan bittasi ko'rsatib o'tyapman. Rahmat, e'tibor uchun bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, bizning videolarim keng tarqaladi degan umiddaman. Rahmat.